2022 yıl tamamında halk talimi yılı hesaplanmakta. Zira Yangiyo'l tumanida maktabi yo'q bo'lgan mahallalarimiz mavjud edi. Pistalik mahallasi va Bog'bon mahallalari hududida maktab yo'qligi sababli bu yerga 2019 yilda muhtaram prezidentimiz tashriflarida belgilangan chora-tadbirlar doirasida hozirgi kunda 330 o'rinli qo'shimcha yangi maktab qurilishi rejalashtirildi. 3 qavatli maktab, sport zali, faollar zali ham tabiiy stadioni ham sun'iy futbol maydonlariga ega bo'lgan zamonaviy maktab hozir qad rostlamoqda. Avvalo nasib may oylariga bitishi rejalashtirilgan. Bu hududdagi 400 ga yaqin bolani qamrab olib, u yerda zamonaviy ta'lim maskani sifatida shu maktabni ochishni rejalashtirganmiz. Shu kungacha bu hududdagi bolalar qo'shni Yangiyo'l shahar hududiga qatnab o'qishga majbur bo'lmoqda edi. Birinchi yilning aprel oyida Vazirlar Mahkamasining 36-chi majlis bayoni asosida tumandagi 45-chi umumta ta'lim maktabi 800 o'ringa mo'ljallangan quvvatda 2 sig'imda bolalar tahsil olmoqda edi. 40 yil davomida hali kapital ta'mirga tushmagan maktab mana hozirgi kunda ta'mirlanib, mart oyini 10-chilariga qadar qurilish ta'mirlash ishlari yakuniga yetkazilib, faoliyatini boshlashi ko'zda tutilmoqda. 2022 yilga viloyat hokimimizning tashabbuslari bilan viloyat mahalliy byudjeti mablag'lari hisobidan 70 milliard ajratildi. Shundan Yangiyo'l tumanida 56-chi umumta ta'lim maktabi 2.6 koeffitsiyentda faoliyat yuritayotgan maktabga 300 o'rinlik qo'shimcha o'quv binosi qurilishi hamda 15-chi umumta ta'lim maktabini 624 o'rinli maktabni kapital ta'mirlash uchun mablag' ajratilishi rejalashtirildi.